O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish akademiyasida Yevropa Ittifoqining xalq dasturi doirasida ayollarga nisbatan zo'ravonlikni oldini olish masalalari bo'yicha o'quv seminari o'z ishini boshladi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda ayollar huquqlarini himoya qilishga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Masalan, oiladagi zo'ravonlik, xotin-qizlar huquqini toptashdek qabihliklar eng og'ir turdagi jinoyatlar qatoriga qo'shildi. Yevropa Ittifoqining Help dasturi doirasida o'tkazilgan o'quv seminarida ham ayni shu masalalar kun tartibida bo'ldi. Oxirgi vaqtlarda O'zbekiston Respublikasida xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha ularga nisbatan ta'zir zo'ravonlikni oldini olish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Jumladan mana shu yilda boshida qabul qilingan qonun doirasida Jinoyat kodeksiga, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirishlar kiritildiki, bu nimadan dalolat beradi? Xotin-qizlarning huquqlarini yanada himoya qilishdan. O'quv jarayonida xotin-qizlarni ta'zir va zo'ravonlikdan himoya qilishni xalqaro standartlari hamda milliy qonunchilikni o'rganadi. Shu asosda bular ertaga o'qishni bitirib chiqqandan keyin Help dasturini sertifikatiga ega bo'ladi. Ta'kidlash joiz, dasturda xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurashish, bu borada huquqiy asoslarni takomillashtirish bosh mezonlardan biri deb belgilangan. Distansionniy kursi programmi Help это наш главный продукт. Help masofaviy kursi bizning asosiy dasturimizdir. Bu O'zbekistonda ishga tushirilgan ikkinchi kursimiz. Birinchisi sudyalar uchun bo'lib ijtimoiy sohaga oid edi. Biz uchun ayollarning zo'ravonlikka uchrashiga qarshi kurashish muhim. Davlatingizda ayollar huquqlarini himoya qilishda olib borilayotgan ishlardan shuni bilamizki, bu muammoga mamlakatingiz tomonidan jiddiy e'tibor qaratilmoqda. I'm very happy on behalf of the European Union delegation. Men Yevropa Ittifoqi delegatsiyasining a'zosi sifatida O'zbekistonda bo'lganimdan xursandman. Bu birinchi marotaba o'tkazilayotgan tadbir emas, negaki ayollar zo'ravonligi bu o'tkir global muammolardan. O'zbekiston bu mavzuni chuqur anglab yetayotgan davlatlar qatoriga qo'shilib boryapti. Bugungi tadbir ham bunda muhim ahamiyat kasb etadi. Aytish kerak, O'zbekiston xalqaro standartlarga moslashib boryapti va mamlakatda ayollar, yoshlar, bolalar o'rtasidagi ana shunday ayanchli holatlarning oldini olishda katta ishlar qilinyapti. Bugun ayni yo'nalishda yurtimizda olib borilayotgan islohotlar ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi mustahkam huquqiy poydevor yaratilayotganidan dalolatdir.